Ya assalomu alaykum, men obunachilarman. Lacetti'ni so'raganlar, mana Adelni obzor qilib o'tamiz, qisqa qilib. Yil 2012-yil ekan. 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Metan gaz aka? Metan gaz. Choy holatlari ham yaxshi ekan, udar bo'lmagan. Kapotda ozgina kraska bor ekan, tekkan joy. Shu joyda bitta kraska bor ekan, imayerga bitta g'ish tushgan deyapti ekan, mana shu yerda kraskasi bor ekan ozgina. Bir shapala. Bir shapala. Ha, bilinib turibdi. Ko'rganlar bilinyapti o'sha. Yurish turishlari zo'r deyapti akamiz, majikar pulti bilan ekan. Magnetofonlari, ko'rinish holatlari. Mana orqa holatlarini ko'rsatib o'tamiz bir qator. Balon holatlari ham yaxshi ekan, bitta sezonga yetar ekan. Yumshoq diskka. Qancha deyapsiz aka narxini? Narxi 8.5 kami bor aka. 5000 puli borga ham 8 oyga variantga kelishtirib beraveramiz. Motorlari yaxshimi aka? Motorlari yaxshi. Dehqonchilikmi aka bu? O'zimiz nomimizda. Dokumentda muammo yo'q. Dokumentda muammo yo'q. O'zimiz tirikchilikdamiz, lekin mashina nomimiz 300 oyganmiz. Nasiyaga chiqaveradi. İsminiz nima aka? İsmim Hoshimjon. Telefon nomerlari aytib o'ring. 99lik 904 2307. Telefon qila oladi aka? Telefon qila oladi. Qancha qilishdi aka? Hozir 78 pul berishdi. Aha, berilmadi 78 dollar. Nasiyaga 10 mingga bermadi. Ha, bo'ldi. Nasiyaga 10 ming dollar berilmadi. Kelishilsa kelishtiradi. Berilaveradi. Rahmat aka. Bozoringiz bo'lsin. Sog' bo'ling. Lacetti so'ragan akalarimizga mana 2012-2010 yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 avtomobilimiz, Tramblyor, Sonus motorlar oxirgi modellar ekan. Motor holatlari yaxshi. Metan gazda, balon holatlari yaxshi ekan. Salonlarni bir qator ko'rsatib o'tamiz, qisqa qilib sizlar uchun. Kondisionerlari bor ekan. Mashina holati yaxshi. Kraskasi chaqa chuqur joyda sepilgan kraskalar bor ekan. Ko'rinish holatlari. Oldi orqasi butun deyapti ekan mana. Ichkariga udar yo'q. Toza mashina mana ko'rasizlar. Bemalol. 230 ming kilometr yurilgan ekan mashina. Narxi qancha aka buni? 6 mingdan tushib beraman. 6 ming dollardan tushib berasiz, qancha qilishdi? Hozir 53 berishdi, sotmadik. 5300 dollar berildi, sotilmayapti. Qo'shib bersangiz sotib olasiz. Telefon nomerlarini aytib o'ring. 90lik. 90lik? 144 88 00 00. Ismingiz nima aka? Farhodbek. Farhodbek akaga aloqaga chiqarasizlar, kechqurun 9 da telefon qilib yurmanglar akalar, Rossiyadagilar. Bizda 11-12 to'p ketadi, hamma uxlayotganda bezovta qoryaslar ekan ko'r. Bozoringiz bo'lsin aka. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 avtomobilimiz. Kapotida kraska bor ekan, oldi orqalari butun. Butun, ha? Bitta kapotda kraska bor ekan, xolos, ha? Ko'rasizlar. Motor yaqinda qildirib qo'ydim. Ha, motorlar yaqinda qilinibdi, dehqonchilik ekan, mana motorlarni ko'rasizlar. Biri 6 donus motorlar ekan, chok holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ko'rinayotgan bo'lsa, udar yo'q mashina. Bemalol ko'rasizlar. Balonlari yangi ekan. 4 ta balon mana nimalargacha turibdi. Yumshoq balon ha bular? Yumshoq, ha. Mana salon holatlarini bir ko'rsatib o'tamiz. Bu bez kondisioner ekan. Narkisi kondisioner. Dehqon akamiz o'zi olib chiqibdi. Prostoy ekan mana ko'rasizlar. Balonlari yangi ekan shinalari. Faqat oldi yangimikan? Orqasi yangi o'xshamadi, faqat oldilari yangi shakl, mana ko'raverasizlar bemalol orqasini ham. Ikki oldi balon yangi xolosmi, tog'a? Ha, ikki oldi balon yangi ekan. Orqasi ham yaxshi, orqalari ham chiroyli ekan. Bu narxi qancha ekan buni? 5.5 ming kami bor. 5.5 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi buni? O'tgan bozor 4800 berishgan. 4800 ga bo'lmadi. Qo'shib bersa bemalol beramiz. Telefon qila olasiz. Telefon nomerlarini ayta oling aka.
90'lı. 545. 545. 65.07. 65.07. İsminiz nima aka? Hamid. Hamid jon akaga aloqa chiqarasizlar mana Nexus so'raganlar. Dehqon akamizdan taqdim etyapmiz mana sizlar uchun. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobil ekan. 8000 dollar kam bor ekan, polni kraska qilib obsijet bo'lgan ekan mashina. Balon holatlari ham yaxshi ekan. Telefon nomerini qoldirib qo'yamiz dedi ekan. Mana bemalol ko'rasizlar. 8000 dollar dedi bu mashinamiz. Udar yo'q ekan mashina. 2010 8000 dollar kami bor deyapti akamiz. Lacetti 2013-yilda ishlab chiqargan. 2009-yilda ishlab chiqargan Lacetti avtomobilimiz. Bemalol ko'rasizlar. Choy holatlari ham, butun choy holatlari. Butun kraskasi 35% deyapti akamiz. Balonlari yangi ekan, yumshoq balondan ekan. 273.000 km bo'lgan, ha? Salon holatlarini ko'rasizlar. Konditsionerlarigacha ekan. Tay holatlarini bir qator ko'rsatib o'taveramiz. Shu orqa eshigida udar bor dedi, chechik o'tgan dedi akamiz. Belari mana kraska bo'lgan ekan, ko'rib turibsizlar. Bu narxi qancha ekan Lacetti'da aka? 7.5 dan ozgina o'tdi. 7.5 dollardan ozgina o'tdi. Sizlar qancha qilishdi aka bozor? 7000 ga bermadi. 7000 dollarga berilmadi mashina. Mana Donus Nexia bir avtomobilimiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Motor holatlari yaxshi dedi akamiz. Bitta nargi Kirillovda petnosi bor ekan. Bu Kirillovda petno bor ekan. Uzoqdan bir olib ko'rsatamiz. Balonlari yaxshi ekan. Bir sezonga yetar ekan bir aylansanglar. Rullari, elektronika. Rul holatlarini ko'rasizlar bemalol. Konditsioner. Salonni, patologlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Salon yaxshi ekan, toza ekan. Shu muzalasi bo'lganga o'xshayapti mana mashina. Bagajlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz sizlar uchun. Mana zapaska balonlarigacha ekan. Metan gaz. Nexia narxlari qancha ekan aka buni? 5800 dan o'tib beramiz. 5800 dollardan o'tib beramiz. Buni qancha qilishdi aka? 5000 ga beramiz. 5000 dollarga berilmadi. Bu Nexia 2 yamsiz ha? Bu yil necha bu? 15. 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa buni aka? Bunda ham bor. Kirilo kapot bitta ishi. Kirilo kapotda kraskasi bor ekan. Mana povorotnilarigacha. Balonlari yangi ekan. Yumshoq balonlar. Salon holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Konditsioner. Magikar pult ekan. Zapaska balonlarigacha ekan. Toza ekan mashina. Gazini yechib qo'yganmi? Tushunmay qoldik. Kela yubiba.
Bunun narxi qancha aka? 7000. 7000 dollar. Qancha qildi endi buni? 64 ga berilmadi. 6400 ga berilmadi. Hozirga qo'shilsa berib yuborasiz-a. Telefon nomerlari aytib o'ran aka. 99 lik. 086 6626 6626. Ismingiz nima aka? Anvarjon. Anvarjon akaga. Yana bitta berib yuborasiz. Uni oq Nexia ham probegini so'ramabdan. Qancha u oq Nexia? Buni tablosi almashgan 300 necha ming ekan. 300 ming kilometrni o'tgan-a. Bu-chi? Bu 204 000. 204 000. Bu Lacetti? 273 000 yurgan ha. Yana bitta 99 lik. 99 lik. 020 66 62. 020 66 62. Rustam aka. Rustam aka, aloqaga chiqib olasizlar. 3 ta mashina bor ekan, mana ko'rasizlar. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Lacetti mana 2006-yil ishlab chiqargan ekan, koreyski ekan. 1.8 motor. 1.8 ekan, mana ko'ra olasizlar. Bu oddiy kalpak, balon holatlari yaxshi, yumshoq balonlar ekan. Faralar, mes faralar ekan, ko'ra olasizlar bemalol. Qop-qora rangda aptejit bo'lgan ekan. Kaltagi yo'q ekan, akamiz aytishi bo'yicha. Mana salonlarni bir qator ko'rsatib o'tamiz. 500 ming probeg yurgan dedi akamiz mana soatlargacha, chiroyli qilib qo'yib qo'yibdi mana, ko'ra olasizlar. Kolonkalarigacha, magnitofonlarigacha bor ekan mana, bo'lilari toza. Qancha deyapsiz aka bu Lacetti? Koreyski Lacetti'lar. 8000 kam bor. 8000 dollar kam bor. Qancha qilishdi aka? 69. 69 ga berma, qo'shilsa bera olasiz aka. Telefon nomerlari nechchi? 93 lik. 299 77 27. Ismingiz nima aka? Asilbek. Asilbek aka, aloqa chiqarasiz. Motor holatlari qanaqa aka? Yaxshimi nima? Rasvot yo'q aka. Rasvot yo'q. Bemalol aloqa chiqarasizlar, 9 dan keyin bezovta qilib yurmanglar Rossiyadagilar. Bizda 12 bo'lib ketyapti, ko'pchilik jalba qilyapti. Mana Lacetti Gentra qilingan ekan, 2011-yil ishlab chiqarilgan. Balon holatlari yangi ekan balonlari. 9000 kami bor. Gentra qilingan, orqalari toza kraskalari. Orqalari toza ekan, kraskalari ham toza ekan. Gentra qilingan Lacetti avtomobili. Bemalol ko'rib olasizlar mana. Bu gaz bo'lganmi aka? Gaz yo'q, metani bor. Metani bormi? Metan yo'q. Ha, ha, olib qo'ygansizlar o'zingizlar ha? Metan gaziga olib qo'yilgan ekan. Uyda turibdi, chiqarib olib qo'ydik. Ha, bo'ldi, uyda turibdi-kan, chiqarib olib qo'yibdi-kan. 2011-yil ishlab chiqarilgan. Lacetti edi, Gentra qilib mana akamiz olib chiqibdi. Bir qator ko'rsatib o'tamiz mana. Qancha yurgan aka bu? 416. 416000 yurgan ha? Kraskasi qanaqa buni? Toza, shu oldi ancha gentra qilingan qismida bor xolos. Gentra qilingan qismida bor xolos ha? Orqalari ham yo'q pecha. Narxi qancha aka? 9 dan o'tib beramiz. 9000 dollar. Qancha qilishdi aka buni? 8000 qilishdi. 8000 dollar ha? Berilmadi. Yo'q. Telefon nomerlari aytib o'ran aka. 99 lik 919 47 60. Ismingiz nima aka? Otabek. Otabek aka, aloqa chiqarasizlar. Motorlari yaxshimi aka? Zasxotlari bor. Hamma yo'q bo'ladi. Ishlashini ham bir olvarasim yo'q. Ha, bo'laveradi. Motorlarni bir olib boramiz aka. Oldini ochib qo'ying kapotni. Ha, ko'rasiz, ishlash holatini hali qator. Shoklari ham butun. Yo'q, butun. Bo'ldi, chiqdi, narsa yo'q. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana ko'rib olasizlar akalar. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Rahmat sizga ham. Xo'p, mana Malibu bir so'ragan akalarimizga. Yili nechchi buni? 2012. 2012. Kraskasi qanaqa? 25% chiqadi. 25% udar bo'lmagan, ichiga o'tmagan. Faqat shilingan. Mana ichki ochinchi. Mana bu yerdan suvlar ekan. Mana motor holatlari. Metan gazmi bu ham yo propanmi bu?
Metan. Metan ha? 4-chi pakalini metan ekan. Yangiraga 100 lira qo'ying. Ha, ko'ra olasizlar. Ha, mayli. Probey necha yurgan buni? 256 000 dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik, ha? Orqasini bir ochib qo'yasiz aka. Navrotlar qilingan ekan mashina. Balonlari yaxshi. Yangi ekan. Navrotlar qilingan ekan, mana faralarda ham o'zgarishlar bor, turarlar. Shuncha qilingan, cho'tapdi. Hamma shuncha qilingan deyapsan? Mana zapaska balonlari ham holatlar shuncha qilingan ekan, mana ko'rib olasizlar. Hamma o'g'i chiroyli. Letlar qo'yilgan, suv olishgan. Ichlarini ombor qotgan holda. Bu mana ko'rasa ikkita gulish etili mana. Bunda chap tarafda, o'ng tarafda mana gulish etillarini ham ko'rsatib o'tamiz. Navrot qilingan mashina. Ozgina mana ularni ichi nima kraska tegan joylar bor ekan. İçki holatlarını bir qator ko'rsatamiz. Salonlarını bir qator ko'rsatamiz. Kengina salon, ma'lumi bir. Narx qancha deyapsiz buni aka? Aka 13 000 deyapti. 13 000 dollar kam bor-a? Nech pul deb qilishdi aka buni? Aka 11700 qilishdi bu. Berilmadi, 11700 qo'shilsa berilaveradi. Bank manka ham chiqasizlarmi? Chiqilaveradi. Nech pul bor banka chiqaradi aka? Aka bir 5-6 000 bo'lsa bank beraveradi. 5-6 000 bo'lsa bankga bera olar ekan akalarimiz. Tushib ketadi 60 qadar. Ha, mesni nomer qadaladi 60 nomerga. Telefon nomerlarini aytib o'ring aka. 93 li 075 1377. Motor qanaqa aka? Rasxodlar. Rasxodlar yo'q. Hamma yo'q, yaxshi ha. Dehqonchilik olib chiqilgan 4-ta sezonli balon ekan. Bahorgi, yozgi, kuzgi, qishgi mana ko'rib olasizlar o'zlar ham. Ham sezonli dedi bunaqa balonlarda. Ismingiz nima aka? Hojakbar aka. Hojakbar aka, aloqaga chiqarasizlar. Aziz obunachilar, mana Malibu bir so'raganlarga navrot qilingan mashina mana chiroyli qilib shumkalarigacha tanirovkalargacha bemalol aloqa qilib telefonda qolgan ma'lumotlar so'rarsizlar. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomobilimiz mana. Ko'ra olasizlar. Motor donus motor ekan. Metan gaza bular ham? Ha, metan. Kraskasi qanaqa endi buni? Buni kraskasi bir qator. Bir qator kraska bo'lgan, jicha shilingan joylar bor ekan mana, mana yerda jicha orqasida. Suvlari butun ekan mana. Chok holatlarini ham bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Balon holatlari ham yangi ekan balonlari. Royal taksi urodiganlarga bemalol chiqib, Royal taksida ham chiqib keta olar ekan sarri rangda. Kreditdi ham bor. Mana ko'rasizlar. Orqasini bir ochib olasiz-a? Orqasini o'rib ketasiz. Mana yerda ichi nimasi bor ekan, shilingan joyi. Mana orqa holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamizlar. Mana gaz balon holatlari, mana bu yerda ko'rasizlar. Zapaskasi ham bor ekan, diskasi bor ekan-a. U narxini qancha deyasizlar akalar? 17 million krediti bor aka. 17 million krediti bor. 2 ming kami bor. 2 ming dollar kam bor. Общий пал 3,5 ming dollarga borib qolar ekanda. 3,5 ming dollar. Xolisi yopib beraman. Kami bor. Kami bor. 3,5 ming dollar kam bor, kelishlar ekan. Telefon nomerlari ayta olasizmi? 2008. Ha, aytdim. 2008. 93 li 075. 075 1377. 1377. Bu ham siz nomeringiz ham? Ha. Xochakbar aka, bu ikkinchi mashina ekan. Motor xadovlar qanaqa aka buni? Xadovlari, motorlari joyida, rahmat. Hamma joyida, rasxod yo'q, ha? Rasxod yo'q. Ha, bemalol aloqaga chiqa olasizlar mana. Nexia bir so'raganlar arzonroq. Bozoringizlar bersin akalar. Chiqibman. Salonlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Konditsionerlari bor ekan mana. Konditsionerlarni ko'rasizlar. Kondisionerlarga chekim, mana salon holatlari ham yaxshi. 510 000 kilometr yurgan ekan. Ozgina chiqim bor ekan.
Nexia 3 avtomobili 2020 yılda ishlab chiqargan ekan, 150 000 km probegi bilan ekan. Saqa diskalar, balonlari yangi ekan, 3 sezon, 4 sezon ekan. Bahorgi, yozgi, kuzgi, qishki sezonlari bilan. Mana orqa holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Propan gaz, mana ko'rasizlar. Aka kraskasi qanaqa buni? 25% bor. 25% kraskasi bor-a? Udar ichib o'tmaganmi? Yo'q, udar yo'q-a. Ha, oldi orqa pecha. Mana ko'rasizlar, choy holatlarini ham. Nechtali propan aka? 50 tali. 50 tali propan, ha? 4-chi pakalini 50 tali propan. Mana salonlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Narxi qancha? 10300 kamroq. 10300 dollar kamroq. Qancha qilishdi aka? 9.5 tepasida gaplashamiz aka. 9.5 dollar tepasida gaplashamiz. Telefon nomerlaringizni aytaoling. 94. 94lik 144.55. 144.55. Ismingiz nima aka? Abbosbek akaga aloqa chiqarasizlarmi? Nexia 3 so'raganlarga. Rahmat. Aziz obunachilar, keyingi juma bozorida ko'rishguncha deb qolamiz. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hammalarga rahmat. Keyingi mashina bozorida ko'rishamiz. Xudo xolasa keyingi jumaga yana bir mashina bozoriga kelib, sizlarga qolgan mashinalardan harakat qilamiz. Videosini havola etishga. Hammaga rahmat. Borilarga shukr. Obuna bo'lib qo'yinglar. Mashina bozorida odam rasa ko'p. Qorlar yog'ib erimadi mana biz taraflarda. Mana ko'rasizlar. Keyingi safar xudo xolasa kobutlarni, Nexia 3larni narxini olishga harakat qilamiz. Ha?